Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz soha iqtisodiyot va menejmenti fanining keyingi mavzulari bilan tanishishni davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimizni avtomobil transportida boshqarish mavzusi bilan sizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu mavzuni o'rganish borasida quyidagi rejalar asosida ko'rib chiqamiz. Avtotransport korxonalari boshqaruvini, mohiyati va o'ziga xos xususiyatlari. Avtomobil transporti korxonasida ishlab chiqarishni boshqarishni asosiy maqsadlari, ishlab chiqarishni boshqarishni mohiyati, ishlab chiqarishni boshqarish usullari, boshqaruv jarayonining mohiyati kabi savollarni ko'rib chiqamiz. O'zbekiston Respublikasi iqtisodiyotining rivojlanishida avtomobil transporti muhim o'rinni egallaydi. Chunki u boshqa sohalar va tarmoqlar taraqqiyoti va bevosita transport kommunikatsiyasi bilan uzviy bog'langan bo'lib, uning ta'siri pravart natijasida mamlakatimizning butun iqtisodiyotida o'z aksini topadi. Mamlakatimiz prezidenti va hukumatimizni respublikamizda transport kommunikatsiyasi, shu jumladan avtomobil transportini rivojlantirish bo'yicha sa'y-harakatlari ushbu sohani nechog'liq muhim ekanligidan yaqqol dalolat beradi. Avtotransport korxonalari ishlab chiqarish faoliyatining o'ziga xos xususiyatlari shundaki, u ikki qismdan iborat. Birinchisi asosiy jarayonlar, ya'ni transport jarayonlari, ikkinchisi yordamchi jarayonlar. Transport vositalarini texnik jihatdan tayyorlash, ya'ni texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlash jarayonlaridir. Avtotransport korxonasini asosiy ishlab chiqarish jarayonlari korxona hududidan tashqarida amalga oshirilib, ular aholiga va mijozlarga xizmat ko'rsatishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Avtomobil transportida erishilayotgan yutuqlar bilan birga o'z yechimini kutayotgan qator muammolar ham mavjud bo'lib, ular quyidagilardan iborat bo'lib hisoblanadi. Avtotransport xizmat bozorini to'laqonli shakllantirish, mulkni davlat tasarrufidan chiqarish va xususiylashtirish jarayonini yanada chuqurlashtirish asosida tadbirkorlik va innovatsion faollikni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish. Avtotransport korxonalarini moddiy texnik bazasini rivojlantirish. Avtotransport korxonalari boshqaruvini takomillashtirish. Avtotransport ishlab chiqarish quvvatlari, shuningdek avtotransport vositalaridan samarali foydalanish asosida texnik eksploatatsiya va iqtisodiy ko'rsatkichlarni yaxshilashdan iborat bo'lib hisoblanadi. Boshqaruvning shakllari va usullarini takomillashtirishda avtotransport ishlab chiqarishni o'ziga xos xususiyatlarini tavsiflovchi omillarini albatta hisobga olish zarurdir. Chunki ular boshqaruvni tezkorligini oshirish zaruriyati hamda avtomobil transporti bilan mijozlar o'rtasidagi transport jarayonini barcha bosqichlarida bir maromlikka erishishni belgilaydi. Avtotransport ishlab chiqarish tizimlari boshqaruv obyektlari sifatida katta xilma-xillik va murakkablik bilan ajralib turadi. Yo'lovchi transportida o'ziga xos boshqariladigan tizimlar bo'lib, ular shahar va shahardan tashqari shaharlar aro avtobus marshrutlari, ishlovchi xodimlar yetkaziladigan yirik qurilish, sanoat korxonalarini obyektlari hisoblanadi. Bevosita avtokorxonada asosiy boshqariladigan tizim bo'lib, avto jamlanmalar, brigadalar, uchastkalar, zonalar, ishchi joylari va boshqalar hisoblanadi. Avtotransportni ishlab chiqarish tizimi boshqaruv obyekti sifatida ishlab chiqarishni deyarli murakkab tashkiliy tuzilmasi bilan tavsiflanadi. Avtotransport ishlab chiqarishni boshqaruvining asosiy maqsadi bo'lib, xalq xo'jaligi va aholini tashishga bo'lgan ehtiyojlarini o'z vaqtida sifatli va to'laqonli qondirish uchun ishlab chiqarishni barcha texnik, texnologik, ijtimoiy, tashkiliy va iqtisodiy imkoniyatlaridan samarali ta'minlash, foydalanishni samarali ta'minlash bo'lib hisoblanadi. Boshqaruv jarayoni
Bu boshqaradigan tizim barcha bug'unlarni boshqaruv usullarini tanlangan tizimi yordamida ma'lum funksiyalarni amalga oshirish bilan boshqaruv maqsadlariga erishish bo'yicha faoliyatdir. Avtomobil transport korxonalarida amalga oshiriladigan boshqaruv jarayonlari juda xilma-xildir. Korxona faoliyatini tashqi va ichki sharoitlari doimiy o'zgaruvchan bo'lib, boshqaruv tizimi yechishi kerak bo'lgan muammolar paydo bo'ladi. Shu sababli korxona boshqaruv jarayonini muhim tashkil etuvchisi bo'lib, faoliyatning ma'lum muammolariga yo'naltirilgan qarorlar qabul qilish bo'yicha ishlarni tashkil etish hisoblanadi. Muammo degani nima? Albatta, bir maqsadga erishish nuqtai nazaridan boshqaruv obyektini zaruriy holati bilan uning amalda kuzatiladigan holati o'rtasidagi nomuvofiqlik bo'lib hisoblanadi. Qaror esa bu boshqaruv obyektini kuzatiladigan holatdan zaruriysiga o'tishga imkon beruvchi nomuvofiqlikni bartaraf qilish jarayonidir. Qarorlar hammamizga ma'lumki, bu ko'p sonli bo'ladigan muqobillardan birini tanlash aktini natijasidir. Qaror qabul qilish jarayonini qarorni amalga oshirish bosqichi bilan birgalikda albatta ko'rib chiqish maqsadga muvofiq bo'lib hisoblanadi. Qaror qabul qilish korxona faoliyat ko'rsatish maqsadlariga mos bo'lishi kerak. Ya'ni bunda asosan qaysi yo'llar bilan erishish mumkin? Avvalambor xususiy talablarga rioya etilishi lozim. Qarorlarni har tomonlama asoslangan bo'lishligi, ilmiyligi, o'z vaqtidaligi, zarur va to'laqonligi, vakolatliligi, huquqiyligi, maqsadlarni, muammolarni muvofiqligi va majburiyligi. Qaror qabul qilish jarayonining ham bir nechta bosqichlari bor. Avvalambor muammo aniqlanadi. Yuzaga kelgan muammoni tahlil qilish uchun va vazifalar qo'yiladi. Qarorlar tayyorlanadi. Qarorlarning maqbul variantlari baholanadi, tanlanadi, qabul qilinadi. Qarorni amalga oshirish ishlari rejalashtirilib, tashkil etiladi va albatta qarorni bajarilishi nazorat qilinadi. Avtomobil transport korxonalarida ishlab chiqarishni boshqarishni asosiy maqsadi bo'lib, tashish rejasini bajarish, tashish sifatini yaxshilash, asosiy ishlab chiqarish fondlaridan foydalanishni yaxshilash maqsadga muvofiq bo'ladi. Tashish hajmi bo'yicha rejalar, topshiriqlar, shartnomaviy majburiyatlarni belgilangan muddatlarda tashiladigan yuklarni saqlanishinicha yo'lovchilarni tashish qulayligini ta'minlangan holda muntazam bajariladi. Tashish tarkibi, ularni muntazamligi, muddatini xizmat ko'rsatiladigan korxonalarning ehtiyojlariga doimiy monandligini ta'minlash bilan belgilanadi. Transport vositalaridan intensiv foydalanishni ta'minlash, passiv ishlab chiqarish fondlaridan foydalanish darajasini oshirish, umumiy qiymatda ular hajmini kamaytirish, transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlashni tashkil etish darajasini oshirish, ularni doimiy texnik tayyorgarligini ta'minlash, asosiy ishlab chiqarish fondlaridan foydalanishni yaxshilash maqsadini tarkibini o'z ichiga oladi. Resurslardan foydalanishni yaxshilash esa mehnat yonilg'i, energetika, moddiy moliyaviy resurslardan intensiv foydalanishni yaxshilashni nazarda tutadi. Ilmiy-texnik rivojlanishni ta'minlash esa ishlab chiqarishni doimo qayta qurish, modernizatsiya asosida fan va texnikani eng so'nggi yutuqlardan qo'llagan holda ishlab chiqarishni tashkil etish, transport jarayoni, transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlashlarni takomillashtirishlarni o'z ichiga oladi. Jamoaning ijtimoiy rivojlanishini ta'minlash maqsadi esa jamoa a'zolarini moddiy, ma'naviy ehtiyojlarini qondirish, ularni ijtimoiy faolligini oshirish, mehnat, maishiy va dam olish sharoitlarini yaxshilashni o'z ichiga oladi. Tashish va transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlashni tashkil etish va
boshqarishni takomillashtirish maqsadining asosiy vazifasi, ya'ni tashkil etishni ilg'or shakllar usullarini qo'llagan holda tashishni ta'minlashni, transport jarayoni, transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatish, joriy ta'mirlashni, tezkor boshqarishni ta'minlashdan iborat bo'lib hisoblanadi. Atrof muhitni muhofaza qilish maqsadi bu atrof muhitga avtomobillarning ta'siri bo'yicha me'yorlarni bajarish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish va ularni tiklash. Mana bugungi kunda mobil avtotransport vositalarini mamlakatimizga kirib kelishi, ulardan foydalanishi, iqlim sharoitlarini o'zgarishiga va atrof muhitga ta'sirini kamaytirish maqsadida olib borilayotgan qator tadbirlarni o'z ichiga oladi. Ifodalangan va maqsadlar va boshqaruv subyektlari oldiga quyidagi vazifalar qo'yiladi. Ya'ni avtotransport ishlab chiqarishini boshqaruv tizimi mana kichik quyidagi tizimlardan iborat bo'ladi. Ya'ni chiziqli rahbariyat, transport va boshqa ishlab chiqarish jarayonlari va tizimlarini bevosita boshqaruvchi, boshqaruvni ta'minlovchi, ma'lumotlarni to'plovchi va boshqaruv masalalar yechimini tayyorlovchi, boshqaruvni maxsus funksiyalarni amalga oshiruvchi kichik tizim, maqsadli dasturlarni shakllantiruvchi maqsadli kichik tizim bo'lib hisoblanadi. Ishlab chiqarishni boshqarishni mohiyati bu ijtimoiy ishlab chiqarish butun tizimini faoliyat ko'rsatishi faqat xalq xo'jaligi, tarmoq va korxona boshqaruvini qamrab oluvchi boshqaruv jarayoni mavjud bo'lgandagina amalga oshiriladi. Bunda ishlab chiqarish va boshqaruvni ajratish nafaqat ularni turli mazmun mohiyati bilan, balki jarayonlarning xususiyatlari, aniq ijtimoiy iqtisodiy obyektlarni maqsadlarga erishishga ta'sir qiluvchi turli uslub va vositalar bilan belgilanadi. Ishlab chiqarishni boshqarish usullari asosan boshqarish usullari qo'yilgan maqsadlarga erishish uchun boshqaruv obyektiga ta'sir qilishni aniq yo'li va shakli bo'lib hisoblanadi. Bunda mehnat jamoalariga ta'sir etishni quyidagi usullari bor: iqtisodiy usullar, tashkiliy farmoyishli usullar, ijtimoiy ruhiy usullar. Demak, iqtisodiy usul obyektiv iqtisodiy qonunlar jamiyatning manfaatlarini hisobga olishga asoslangan xo'jalik yuritish usullaridan iborat bo'lib hisoblanadi. Ular boshqaruv obyektiga bilvosita ta'sir etuvchi turli usullarni o'z ichiga oladi. Xo'jalik hisobi, narxlarni shakllanishi, moliyalashtirish, kreditlashtirish, iqtisodiy sanksiyalar va ishlab chiqarishni boshqarish jarayonida moddiy rag'batlantirishlarni o'z ichiga oladi. Tashkiliy farmoyishli usullar boshqaruvni ixcham tuzilmasini ishlab chiqish, boshqaruv apparatining huquqlari, vazifalari va mas'uliyatini aniq belgilash, kadrlarni to'g'ri tanlash va joy-joyiga qo'yish, qabul qilinadigan qarorlarni batafsil tayyorlash, ularni bajarilishi bo'yicha nazoratni to'g'ri tashkil etish vazifalarini o'z ichiga oladi. Ijtimoiy ruhiy usullar esa boshqaruv tizimiga turli xil rag'batlantirishlar va moyilliklar orqali bilvosita ta'sir ko'rsatib, malakani oshirish, ijtimoiy rag'batlantirish, mehnatkashlar faolligini oshirish, ishlab chiqarish jamoalarida sog'lom ruhiy iqlim yaratish kabi masalalarni o'z ichiga oladi. Umumiy holda biz boshqaruv jarayoniga quyidagicha e'tirof etishimiz mumkin: boshqaruv jarayoni bu boshqaradigan tizim barcha bo'g'inlarini, boshqaruv usullarini tanlangan tizim yordamida ma'lum funksiyalarni amalga oshirish bilan boshqarish maqsadlariga erishish bo'yicha bo'ladigan faoliyat deyishimiz mumkin. Avtomobil transport korxonalarida amalga oshiriladigan boshqaruv jarayonlari juda xilma-xil bo'lib hisoblanadi. Korxona faoliyatining tashqi va ichki sharoitlari doimiy o'zgaruvchan bo'lib, boshqaruv tizimi yechishi kerak bo'lgan muammolar paydo bo'ladi. Shu sababli korxona boshqaruv jarayonining muhim tashkil etuvchisi bo'lib, faoliyatni ma'lum muammolarga yo'naltirilgan qarorlar qabul qilish bo'yicha ishlarni amalga oshirish bo'lib hisoblanadi. Hurmatli talabalar, shu bilan
Demek mavzuumuzda biz siz bilan birgalikda rejalarga bo'lib ko'rib chiqdik. Siz mavzuni ma'ruza matnini o'qish orqali, video mashg'ulotni ko'rish orqali hamda test masalalarini, mavzuga oid testlarni yechish orqali va taqdimotlarni ko'rish orqali yana bir bor bilimingizni mustahkamlaysiz. E'tiboringiz va ajratgan vaqtingiz uchun rahmat.